Xitoy sirak topa pishiqlab ishlash texnikasini eksport qilishni chekladi. Xitoy rejimi davlat bexatarligini qo'g'dash bahonasi bilan sirak topa pishiqlab ishlash texnikasini eksport qilishni chekladi. Yaponiya vaqt kezining 22 dekabr xabar qilishicha, xalqarada oldin qatardagi sirak topa pishiqlab ishlaydigan Xitoy asosliq texnika materiallarini elish va ayirish texnikasini boshqa davlatlarga eksport qilishni cheklagan. Xitoyning bu harakati strategik metallarga bo'lgan hukmronlik o'rnini qo'g'dash uchun ko'rsatgan urinishi deb qaralgan. Sirak topa to'kliq avtomobil, shamol chaqpiligi, elektron mahsulotlari, davolash aslihalari va qurol-yarog'larga ishlatiladigan bo'lib, Xitoyning bu cheklash harakati sirak topa ishlab chiqarish sohasiga zo'r ta'sir ko'rsatgan. Ma'lum bo'lishicha, navbatda Xitoy sirak topa materiallarini pishiqlab ishlash sohasini asosan monopol qilgan. Xitoydagi qarz krizisi kengayib, nurg'un shirkat vayron bo'lish arxipi turg'izdi. Xitoydagi uy-mulk qarz krizisi davomli kengayishi sababli yana bir qancha cho'ng shirkat Nyu-Yorkda vayron bo'lishni qo'g'dash arxipiga iltimos qilgan. Amerika ovozining 23 dekabr xabar qilishicha, Xitoyning Guangzhoudagi asosliq uy-mulk shirkati Aoyuan Guruhi cheklik shirkati shirkatning qarzini qayta tashkillash jarayonida da'vo va hisobot aniqlashdan saqlanish maqsadida Amerikaning Nyu-York sotiga vayron bo'lishni qo'g'dashni iltimos qilgan. Xitoyning uy-mulk kasbidagi krizisining kunsiri og'irlashishiga agishib, yana bir cho'ng uy-mulk taraqqiyot shirkati Amerikaning vayron bo'lish qonunining 15-bobiga asosan Nyu-York sotiga vayron bo'lishni qo'g'dashni iltimos qilgan. Ilgari Xitoyning Xingda guruhi, Sunak Kaysa guruhi, zamonaviy uy sotib olish guruhi, Rongsheng taraqqiyoti qatorliq shirkat va guruhlar qarz krizisi sababidan Amerika sotidan qo'g'dashni talab qilgan. Nikkei Asiyaning 22 dekabr xabar qilishicha, Aoyuan shirkati 21 dekabr Nyu-York sotiga ariz sungan bo'lib, Amerika qonuniga asosan bundoq bo'lganda haqdorlar sot jarayonida qarzdor ustidan ariz qila olmaydi ekan yoki qarzdorning Amerikadagi mol-mulklarini tortib ola olmaydi ekan. Xitoy islom dushmanligi siyosatini oqlashga urinmoqda. Xitoy rejimi Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatining bir parchasi sifatida davomlashtirayotgan islom va musulmonlarga qarshi terror siyosati xalqaro jamiyatda kuchli kun tartibga kelgan bir paytda o'zini oqlashga otlangan Xitoy rejimi navbatda chaqmay qoldirib qo'ygan masjidlarni keng doirada tashviq qilishga boshladi. Tangritog' to'rining 22 dekabr xabar qilishicha, Xitoy rejimi atalmış kishilik huquqni kafolatlantirish hikoyasi nomida qismliq tashviqot programmasi ta'sis qilishi orqali yaqinqi yillarda Xitoyning masjidga qish harakatidan ma'lum maqsad bilan qoldirib qo'yilgan oz sondagi masjidlarni kuchab tashviq qilib, o'z jinoyatlarini inkor qilishga urinadigan. Xotan shahri Navoq ko'chasiga joylashgan jami masjidining xatibi Ubul Hasan Tursun Niyoz Xitoyning o'rgatgani bo'yicha men vazifa o'tayotgan jami masjidi 1848 yili qurilishga boshlangan. Ilgari masjidning sharoiti intayin oddiy bo'lib, faqat necha 10 kvadrat metrlik namoz o'qish zalida qistilishib namoz o'qig'ili bo'ladi. Navbatda jamiyatdagi namoz o'qish zalining ko'lami 1000 kvadrat metrdan oshdi. Suv to'k yetkazildi. Roza tutish, dini bayramlarni o'tkazish qatorliq normal diniy faoliyatlar butunlay shaxsning orzusi bo'yicha bo'lib, hech qanday cheklamaga uchirmadi deb bildirilgan. Xitoy rejimi 2018 yildan 2022 yilgacha bo'lgan 5 yil ichida Sharq Turkistonda islom dinini xitoylashtirishni qonunlashtirganligini tunji qitim e'lon qilib, mazkur planga asosan tez sur'atda ijro qilishga boshlagan islom dushmanligi siyosatida hozirga qadar 16 mingga yaqin masjid chekib o'tildi yoki buzib o'tildi. Undan boshqa dinga aloqador barliq ish-harakatlar to'liq cheklanib, xalq islomdan butunlay voz kechishga majburlandi. Xitoy rejimi yana 20 dekabr atalmış Xinjiangda kishilik huquqni qonunchilik jihatdan kafolatlantirish to'g'risidagi dokulat nomli ko'kdoshlik kitobni e'lon qilib, xalqning diniy va milliy kimligining butunlay qo'g'dalganligini, diniy erkinlikning to'liq kafolatga ega ekanligini jar solgan bo'lsa-mu, amaliyotda islom dinini xitoylashtirish dinni sotsializmga bo'ysundirish degandek safsatalar bilan Sharq Turkiston xalqini dini, milliy qimmat qarashlari, urf-odatlari, qisqasi ularni Xitoy oldida roshan farqlantirib turayotgan barliq narsasidan ayirib, butunlay xitoylashtirish va buningga har qanday tariqada e'tiroz bildirgan yoki bildirish ehtimolligi bo'lgan barliq uyg'urlarni yo'qotish siyosatini ijro qilmoqda. Xitoy amaldori Tayvandagi saylam sababli urush qo'zg'alishi mumkin dedi. Xitoyning sobiq amaldori Tayvandagi prezidentlik saylami sababli cho'ng urush qo'zg'alishi mumkinligini bildirdi.
Janubiy Xitoy sahar gazetasining 25 dekabr xabar qilishicha, Xitoy Kompartiyasining bir sobiq amaldori ogohlantirib, agar mustaqillikni tashabbus qiladigan Demokratik Taraqqiyot partiyasining nomzodi Tayvan prezidenti bo'lib saylanib qolsa, Xitoy Kompartiyasi bilan Tayvan o'rtasidagi ziddiyatning qurolliq to'qunishga aylanib ketishi mumkinligini bildirgan. Xitoy Kompartiyasi Tayvan ishlari ishxonasining sobiq muavin mudiri Wang Zaishi Tayvan mustaqilligi demak amaliyotda urush demak ekanligini, Tayvan mustaqilligi masalasining hammani urush keltirib chiqaradiganligini o'tirg'i qo'ygan. Navbatda Xitoy kommunist rejimi yaqinda Tayvanda o'tkazilmoqchi bo'lgan saylovdan ilgari harbiy va siyosiy vositalar orqali Tayvanga bo'lgan besimni kuchaytirmoqda. Xitoyning Lopnurda yadro sinovi maydonini kengaytirganligi oshkorlandi. Suni hamra suratlarda oshkorlanishicha Xitoy rejimi Sharq Turkistonning Lopnurdagi yadro sinov maydonini yangilab kengaytirgan. New York vaqti kelsining bu vaqtdagi xabarida qayd qilinishicha Xitoyning Lopnur nohiyasidagi yadro sinovi maydonida yadro sinovini qayta qo'zg'atganlik alomatlari ko'rilgan. Ba'zi mutaxassislar buning yangi yadro qurollari raqobatini qo'zg'atishi mumkin deb qaragan. Sun'iy hamrohdan tortilgan suratlarga qaraganda Xitoy Lopnur nohiyasidagi yadro sinovi maydoni va uningga yaqin joydagi aslahalarni kengaytirgan. Yadro sinov maydonining atrofida yangi yo'llar yasalgan bo'lib, taxminan 120 km yiroqlikdagi harbiy bazaga tutishadigan yo'l yaqinda remont qilingan. Bunundan boshqa tog' bag'riga yushirilgan burg'ulash uskunalari bayqalgan bo'lib, yangi tonel qizish alomatlari ko'rilgan. Mo'ljallanishicha chuqurligi 500 metrdan oshadigan yangi tonel yangi qurilgan yer osti yadro sinov maydoniga tutishadi ekan. New York vaqt kelsining mutaxassislarining so'zini naql keltirib xabar qilishicha, Lopnur sinov maydonini qayta qurish oz uchraydigan ahvol bo'lib, Xitoyning bu harakati qurol-yarog' raqobatini qo'zg'atishi mumkin ekan. Xitoy tashqi ishlar ministrligi Lopnur yadro sinov maydonining qayta qo'zg'atilishi to'g'risidagi savollarga javob berib, tarqalgan xabarning o'sak so'zlar ekanligini, Xitoy yadro qurollarini umumiyuzlik cheklash va butunlay bekor qilish orzusini amalga oshirish uchun tirishchanlik ko'rsatganligini da'vo qilgan. Amerika Davlat Mudofaa ministrligining baholashicha Xitoy o'tgan bir yilda yadro quroli ombirini ko'rinarli kengaytirgan bo'lib, navbatda 500 ga yaqin yadro o'q beshig'i ega ekan. Ishxoliyatchi Xitoy 1964-yili Lopnurda tunji qatimliq yadro sinovi qilgandan tortib, toki 1996-yilgacha yer osti tonelda jami 45 qatim yadro sinovi qilgan. Xitoyning bu jinoyatlari natijasida Lopnurdagi Uyg'ur xalqi yadro bulg'unishining og'ir ta'siriga uchrab, ichinishlik kasalliklar ko'rilgan. Xitoy tajovuzchi Zozongtangni qahramon sifatida kuchlik tashviq qilmoqda. Xitoy rejimi 1876-yili Sharq Turkistonga tajovuz qilib, 100 minglagan Sharq Turkiston xalqini qirg'in qilgan, boshqa anlarga sargardon bo'lishiga sabab bo'lgan Sharq Turkistonni ishg'ol qilishda muhim rol o'ynagan qonxo'r Zozongtangni atalmish qutqizg'uchi qo'mondan deb atab kuchlik tashviq qilmoqda. Xitoy rejimi irqiy qirg'inchilik jinoyatiga mos holda ishg'oliyat tarixini oqlash, burmalashga zo'r kuch sarf qilayotgan bo'lib, bu yil 9-inchi ayda atalmish Zozongtangning Xinjiangni qaytirib olishi degan dars o'rta maktab va oliy maktab darsliklariga rasmiy kirgizilgan edi. Shundaqla Xitoy oldingi oyda Qumulda yangidan qurilgan atalmish Zozongtang madaniyat tadqiqot o'rni yopiq ochish marosimi o'tkazgan edi. Xitoy tashviqot organi Tangritog' to'rining yaqinqi bir necha kun ichida orqa-orqadan e'lon qilgan xabarlardan ma'lum bo'lishicha, Xitoy rejimi Qumul shahridagi atalmish Zozongtang tikkan so'gatlar uchun maxsus qo'g'dash turmabligi ajratgan. Buningga asosan Xitoy rejimi kelar yili atiyozda qoshi o'rnatib, nom taxtisi yangilab har bir tub atalmish Zozongtang tikkan so'gatga raqamlik arxiv turg'izib chiqdi ekan. Tangritog' to'rining yana bir xabaridami Xitoy ichida Zozongtang qizg'inligi qo'zg'alganligi, Zozongtang bo'lmagan bo'lsa, Xitoyning 1 660 000 kvadrat kilometr keladigan bu zimindan ayrilib qoldiganligi alohida tilga ilingan bo'lib, Zozongtang atalmish Xitoyning zimin butunligini qo'g'digan qahramon qilib tashviq qilingan. Manjularning Qing sulolasi Tungallarning qo'zg'alanlarini bostirib nomi chiqqan yollanma askarlarining qo'mondoni Zozongtangni 1876-yili Sharq Turkistonga tajovuz qilishga avatgan. Zozongtang o'z vaqtidagi zamonaviy qurollar bilan qurollangandan boshqa chet el harbiy mutaxassislarining harbiy yordami va iqtisodiy yordami bilan Sharq Turkiston chegarasiga besib kirgan.
bu jarayonda Sharqi Turkiston xalqi tajovuzchi manju qo'shinlarga qarshi jon pidalik bilan qarshilik ko'rsatgan bo'lsa-mu, Qanxor Zozongtang Sharqi Turkistonni ishg'ol qilgan va necha yuz minglagan Sharqi Turkiston xalqini vahshiylarcha qirg'in qilgan. Yaponiyaning zo'r plani Xitoyni qiyin ahvolga tushirib qo'ydi. Yaponiyaning zo'r xarajat asosida tuzilgan harbiy tayyorlik plani Xitoyni qiyin ahvolga tushirib qo'ydi. Janubiy Xitoy Sahar gazetining 26-dekabr xabar qilishicha, Yaponiyaning harbiy xarajatni oshirishi va bexatarlik tadbirini kuchaytirishi Xitoyga xiris shakllantirgan. Tokyo Tayvan bo'g'ozidagi to'qinishlarga taqobil turish maqsadida Xitoy nishonlariga zarba bera oladigan yiroq masofalik charlig'ichi boshqariladigan bomba o'rinlashtirishni o'z ichiga olgan oldin zarb berish iqtidorini tiziltish uchun harbiy xarajatning 16% oshirilishini tasdiqlagan. Xabarda qayd qilinishicha, Xitoy hozirga qadar Yaponiyaning harakatlariga bir qadar ehtiyotchanlik bilan inkos qaytarib, Yaponiyani qo'shnisining bexatarlik masalasiga hurmat qilishga chaqirgan. Xitoy mushkul ahvolga duch kelgan bo'lib, Yaponiya va boshqa rayonlik davlatlar bilan munosabatni buzishni xohlamaydi ekan. Amerika Xitoy mollaridan boj kechirim qilish muddatini yana bir qatim uzartdi. Amerika hukumatı Xitoy millidan boj kechirim qilish muddatini yana bir qatim uzartganligini e'lon qilgan bo'lib, Xitoymi buningga munosib harakat qo'llanganligini bildirgan. Amerika ovozining xabar qilishicha, Amerika savdo vakili ishxonasi 26-dekabr Xitoyning 350 kishi turlik import mollari va Xitoy virusiga munosabatli 77 turlik mahsulotlarga tamojna bojini kechirim qilish muddatining 2024 yili 31 maygacha uzartilganligini e'lon qilgan. Aslida uzartilgan boj kechirim qilish muddati bu yil 12 ayning 31 kuni to'shid ekan. Bildirilishicha, Xitoyga munosabatli mahsulotlarga qo'yilgan tamojna beji Tramp hukumatı mazgilida yo'l qo'yilgan bo'lib, asosliqi Amerikaning savdo sheriklari bo'libmi Xitoyning noto'g'ri savdo qilmishlariga qaratilgan. Trump hukumatı 1974 yılı yolu koyulgan Saudi kanununun 301. maddesindeki belgeleme boyunca Amerika'ya eksport kılınan Xitay malları hakkında 301 tekşürüş kanununu yolu koygan bulup, tekşürüşte baykılışça Xitay'nın Amerika'nın akli mülük hukukunu uğurluğalıqı ve Amerika şirketlerini Amerika'nın sezgür teknikini ötküzüp birişki mecburluğalıqı aşkarlanğan idi. Ma'lum bo'lishicha, Tramp hukumatı 2018 ve 2019 yılları Amerika'ya eksport qilingan taxminan 370 milyard dollar qimmatidagi Xitoy mahsulotlariga jazo tamojna beji qo'ygan. Qo'shimcha tamojna beji elindigan mahsulotlar sanoat zapchaslari, mashina zapchaslari, ximiyalik mahsulotlar, velosiped va chang-to'zon sumirgich qatorliklarini o'z ichiga oladi ekan. Avstraliya TikTok'ning maxfiyatlikni oshkorlash ahvolini tekshirishni boshladi. Avustraliya Xitoy app detali TikTok'ning abonentlarning maxfiyatligini oshkorlash haqida ayiblash masalasini tekshirishga boshladi. Avustraliya ABC xabarlari to'g'rining 28-dekabr xabar qilishicha, Avustraliya Xitoy app detali TikTok'ning abonentlarning maxfiyatligiga daxl ta'rif qilish va uchur to'plash haqidagi ayiblashlar haqida tekshirish boshlangan. Bildirilishicha, bu qatimliq tekshirish to'liq tekshirishni boshlash yoki boshlamaslikni belgilaydigan bo'lib, bu tekshirish iz qo'g'lash piksel qurollarini ishlatib sonliq ma'lumot to'plashga chetildi ekan. Xitoy doiralari TikTok'ning abonentlarining maxfiyatligini oshkorlab, qonunga xiloflik qilganligini rad qilgan bo'lib, iz qo'g'lash piksellarining abonentlar tomonidan ixtiyoriy holda ishlatilganligini ilgari surgan. Avstraliya bosh taftishi TikTok doiralarini tekshirish jarayonida to'liq hamkorlashishga chaqirgan. Avstraliya ilgari TikTok'ning sonliq ma'lumotlarini yig'ishi va uning Xitoy kompartiyasi bilan bo'lgan aloqasi sababli hukumat uskunlarida bu detalni ishlatishni cheklagan edi. Amerikaning Xi Jinpingning qaror chiqarish chambarakiga bo'sib kirishi qiyinlashgan. Amerikaning Xitoyning istixborot to'rig'i bo'sib kirib, Xi Jinpingning qaror chiqarish chambarakini ta'qib qilishi qiyinlashgan. Germaniya ovozining 28-dekabr xabar qilishicha, Xitoydagi yer yuziga o'rinlashtirilgan Amerika uchur to'ri 10 yil ilgari vayron bo'lgan bo'lib, vayron bo'lgandan beri qayta to'liq qurilmagan. Bu ahvol bugungi kunda Amerikaning Xi Jinping va uning ichki chambaridagi ahvollarni ta'qib qilishini qiyinlashtirgan. Navbatda Amerika istixborot organlarining Xitoyning Tayvan qatorliq muhim bexatarlik masalalaridagi maxfiy uchurlarni qizib chiqishi taskik to'xtagan. Valkochisi gazeti nurg'ullagan sobiq va hozirgi davlat bexatarlik amaldorlarining so'zini naql keltirib xabar qilishicha,
Xitay 10 yil ilgari Amerikaning Markaziy istixborot idorasining Xitoyga o'rinlashtirilgan axborot to'rini sistemalik buzib tashlagan bo'lib, Xitoyda turib Amerika tarafini uchur bilan ta'minlagan 20 dak Amerika xodimi Xitoy rejimi tomonidan o'lim jazosiga uchurgan yoki turmaga tashlangan. Bular ichida Beijingning yuqori darajalik amaldorlari ham bor ekan. Gerçi Amerika yakınki yıllardan buyon Xitoydagi istihbarat xodimlarini qayta tashkillab davomliq asliga keltirgan bo'lsa-mu, ammo amaldorlarning ko'rsatishicha Amerika navbatda Xi Jinpingning yonidagi maxfiy kengash a'zolari va uning Tayvan qatorliq muhim bexatarlik masalasidagi yadroliq tadbir belgilash chambariga doirasidagi uchurlarga cheklik erishadigan bo'lib, navbatda Amerika bilan Xitoy bir-birining alohida xodimlarini qo'lga olish harakatini kuchaytirgan.